Hörmətli kuzatuvchilar, sizlarga ishlarimizni ochib beklanishini, materialni ko'rsatamiz. Zuber zavodlar bilan ishlab ko'ramiz. Eshiklarimiz 1.8lik asimkoyli liksadan cihazlandı. Adnan eshikleri 15 cm, koronalari 20 cm. 2 kat steklo bo'ldi. Eshiklerimizde hammasida shumka bo'ldi. Arkasına bazat qo'yilgan. İçeri taraf kompozitli panel, alikafon. Ko'rishingiz mumkin, akkuratlativ hamma joyini uloqlar bilan aylantirib ishlarish. Remontni sifatini e'tibor beringlar do'stlar. Uzunlar va sho'rkalari manasasi bor. Profillari hamma joyi izolyatsiya steklolarni qilib, turli formada ishlab berdik. Toshkent viloyatini ishladik buni. Uygalar ham içinde bo'ldi. Ko'rib baho berasiz.